U namuna bilan sardorning orasida nima bo'lsa bo'lsin, men sezmasam, ko'rmasam bo'ldi dedi. Chunki Tolib siquvga olsa gullab qo'yishim hech gap emas. Tolibdan qo'rqaman. Uning qilgan ishlarini orqavoroqdan bo'lsa ham eshitganman. U shafqatsiz odam. Hatto birovlarni o'ldirgan ham deyishadi. Qiynab o'ldirib qo'ygan ekan. Shunday ekan, meni ham bir yoqli qilib qo'ymasaydi. Meni ham sen ham sheriksan demasa yaxshi edi, deya o'yladi. Ayni paytda namunani yolg'iz qoldirib ketolmasdi ham. Chunki Tolib unga ham bahona topadi. Sen Ataylabdan ikkisini yolg'iz tashlab ketgansan, deydi. Yaxshisi, ishimni bitiramanu, biror xonaga kirib uxlayman. Charchaganimni aytaman. U shunday ham qildi. Ular uchovi kechki payt ovqatni birga yeyishdi. Namuna u bu narsadan ichdi ham. Charchoq bosdi dedi. Ayni paytda unga bahona ham kerak edi. Kutilganiday xizmatchi xotin nihoyatda charchaganini va agar ruxsat berilsa kirib yotajagini aytdi. Bemalol, hali ertaga qiladigan ishlarimiz bor. Siz damingizni olavering, deya namuna ruxsat berdi. U sardor bilan yolg'iz qoldi. Endi u o'zini mastlikka solish kerak edi. Shu boisdan ikki piyolani bo'shatdi. Ortidan bir burdagina go'sht yedi. Ammo endi u haqiqatdan ham mast bo'lib qolgan edi. Yonimga o'tiring, dedi sardorga. Gapiravering, deya o'rnidan qimirlamadi sardor. Malohat bor. U ko'rmayotgan bo'lsa ham yuragi sezadi. Men unga xiyonat qila olmayman. Qila olmayman ham. Malohatga teng bo'la olmaydi bu, deya o'zini o'zi bosishga urindi sardor. Siz meni ahmoq qotin deb o'ylaysizmi? Dedi namuna. Yo'q, siz chiroylisiz, siz aqllisiz. Sizning ishingizni tog'am aytdi, dedi sardor unga javoban. Lekin siz mening qanaqaligimni bilmaysiz. Agar birov meni hurmat qilsa, qadrimga yetsa jonimni beraman. Lekin shu kunimgacha na hurmat ko'rdim, na birov mening qadrimga yetdi. Ha, men mardikor bozoridagi xotinlarga bir nimalar qildim. Ammo mening o'zim ulardan battarman. Mardikor ayollarning hammasi erkin. Pullari yo'q, mashinalari yo'q, topganlari zo'rg'a tomoqlariga yetadi. Ammo hech kim ularni xo'rlamaydi. Men esa xo'rlanganman, toptalganman. Namuna yig'lashga tushdi. Bunday bo'lishini mutlaqo kutmagan sardor dovdirab qoldi. Bir peshonasiga barmoqlarini tirab qolib, ohista yig'i ovozini chiqazib, ko'zidan yosh oqizayotgan namunaga qaraydi, bir undan ko'zini olib qochadi. Bir xayol yig'lamang deb uning sochlarini silamoqchi ham bo'ldi. Biroq qo'rqdi. Tort qo'lingni, nima qilyapsan, deya baqirib beradimi deb o'yladi. Ikkinchi tomondan uyaldi. Biroq namuna uning mana shunday qilishini kutayotgandi. Agar sardor barmog'ining uchkunasini hech qursa qo'liga tegib ketsa bormi? Birdan o'zini uning quchog'iga otishga tayyor edi. Hammasi yaxshi bo'ladi, dedi sardor. Namuna boshini ko'tardi. Yuzini yuvayotgan ko'z yoshi bilan unga qaradi. Oniy lahza ularning nigohlari to'qnashdi. Ana shuning o'zi namunaga yetdi. Va u sardorni quchoqlab oldi. Sardor karaxt bo'lib qoldi, muzladi. Yaxshi bo'ladi, deya pichirladi namuna. Yaxshi bo'ladi. Faqat buning uchun men hayotimni butunlay boshqatdan qurishim kerak. Sardor sukut saqladi, gapira olmadi. Nega jimsiz? So'radi undan namuna. Uyga kiring, uxlang, o'tib ketadi bari. Kira olmayman, yura olmayman. Meni olib kiring. Meni yotqizib qo'ying. Sardor sekin o'rnidan turdi. Namuna ham unga osilgan ko'yi turdi. Xuddi shu payt xizmatchi ayol derazadan tashqariga qaradi. Ko'rdi. Voy o'lmasam, deya yoqasini ushladi. Bechoragina qiz abgor bo'ladi. Bechoraginaning bunday qilig'idan Tolib xabar topib qolsa yeb tashlaydi, deya o'yladi. Va boshini sarak-sarak qilganicha zina tomonga yurdi. Uning yuz berishi mumkin bo'lgan ishga xalaqit belgisi bor edi. Ichkariga kirganlaridan keyin namunaning oyoqlari o'ziga bo'ysunmay qoldi. Ichkani endi juda qattiq ta'sir qila boshlagandi. Ko'zi ham yumildi.
endi Sardor uni ko'tarib olmasa, namunaning yiqilib tushish xavfi bor edi. Sardor ko'tardi uni. Namuna xuddi shu payt uning bo'ynidan ikkala qo'lini ham o'tkazib oldi. Keyin uxlab qoldi. Sardor zinalar tepasida, ikkinchi qavatda xizmatchi ayolga ro'baro keldi. Ichidan zil ketdi. O'ldim dedi. Uxlab qoldimi? Dedi xizmatchi ayol. Ha, javob berdi Sardor. Yuring, xonasiga olib kiramiz. Ular ikkovlashib namunani karavotga yotqizishdi. Siz boravering, bu yog'iga o'zim, dedi xizmatchi ayol. Sardorning yelkasidan tog' ag'darilganday bo'ldi. U yugurib xonadan chiqib ketdi. Hayajonini bosishi qiyin bo'ldi. Chunki u ham erkak, unda ham tuyg'u bor. O'zingni bos, seni malohat kutyapti. U namunadan ustun. Malohat ichimlik ichish u yoqda tursin, hatto qo'liga ushlamaydi. Malohat judayam uyatchan, birovning ko'ziga qarolmaydi. Malohat ochiq-sochiq kiyinmaydi, deya pichirladi yigit. Ertasiga rejasi o'xshamaganidan, namuna o'zini o'zi rosa koyidi. Bukkunchi ichish shart emas edi. Shunday imkoniyatni qo'ldan chiqardim, dedi. Bugun ham qolmoqchi bo'ldi, biroq xizmatchi xotin qo'ymadi. Agar hayotingiz chiroyli bo'lishini istasangiz keting. Hamma narsaning o'z vaqt-soati keladi. Hozir ketishingiz kerak, dedi. Namuna ichdi. Oldiniga yo'q dedi. Qiladigan ishlarim bor dedi. Sizni birorta taksiga o'tkazib jo'natib yuboraman dedi. Keyin yana fikri o'zgardi. Mayli ketaman dedi. Ular ketganidan keyin Sardor yengil tortdi va qo'liga ketmonini oldi. Iskanjaga olgan o'y-xayollardan qutulish uchun ham ekinzorga kirib qatorlar oralig'ini chopa boshladi. Namuna undan battar ahvolda edi. Uyiga borganidan keyin xizmatkor ayolga javob berib yubordi. Charchagansiz, borib damingizni oling dedi. Jinni bo'lib qolaman. U ahvolda meni kasalxonaga olib borib tashlashadi. Tolib esa indamay o'ldirib yuboradi. Tomi ketgan xotinning menga keragi yo'q dedi. To'xta, men mardikor bozoridagi ayollarga pul berganim Sardorga yoqdi. Yana bir shunday ish qilishim kerak. Iya, tikuvchilik sexi ochsam-chi, adamga aytaman, o'zi darrov to'g'rilab beradi. Tolibga umuman gapirmayman. Tolib, sen ablahsan. Sen dunyodagi eng rasvo odamsan. Men uchun aravakashning urug'i. U kiyimlarini almashtirib ota uyiga ketmoqchi bo'lib turganida qo'ng'iroq bo'ldi. Sen qizning kallang joydami? Dedi Dilafruz namuna telefonini yoqishi bilan. Nega bizni chaqirib qo'yib o'zing surib qolding? Voy, esimdan chiqib ketibdi. O'zi mening kallam umuman ishlamay qoldi. Bo'pti, sizlar dam olib turinglar, men darrov yetib boraman. Aytmoqchi, Sardorga birortan ko'zingni olaytirma, o'yib olaman. Dilafruz qahqaha otib kulib yubordi. Namuna o'zida yo'q xursand dedi. O'rtog'imga, dedi u o'ziga o'zi, kechagi gaplarning hammasini aytib beraman. Maslahat so'rayman. Kecha Sardorni men tomonga bir qadam bosishga majbur etdim. Bugun esa shu qadamimga yana bitta qo'shiladi. U otasinikiga borish kerakligini unutdi. Mashinasiga o'tirdi. Aytish mumkinki, uchdi. Biroq shahardan chiqishi bilan uni to'xtatishdi. Hujjatlarini tekshirmoqchi bo'lishdi. U erining nomini tilga oldi. Oldiniga 1-2 so'm bilan qutulib ketmoqchi edi. Ko'nishmadi. Ana undan keyin erining nomini tilga oldi. Qo'rqisharkan. Garchi uning kimligini bilishmasa ham qo'rqisharkan. Agar o'shanday joyda ishlaydigan odamning xotini bo'lsa, bundan qo'rqish kerak deyishdi. Ehtiyot bo'lasiz. Ketavering deyishdi. Namuna esa ichida g'ijindi. Shu iflosning ismini aytmoqchi emasdim. Majbur bo'ldim, dedi o'ziga o'zi. Qizlar bayramni boshlab yuborishgan ekan. Ular 10 dan ortiq edi. Hatto sohiba ham bor ekan. Sohiba uncha-muncha narsaga aralashmaydi. O'zini tortyapti. Hatto o'yin kulgiga ham qo'shilmayapti. Ora-chora nigohi bilan Sardorni qidiradi. Topolmaydi. Xursinib qo'yadi. Sardor esa ekinzorda. Ketmonini yerga qo'yib, sopiga o'tirib olgan. Yaxshi pishgan pomidorning terisini shilib tishlab yedi. Namuna ham borishi bilan uni qidirdi. Topmadi.
Mening bog'bonim qani? Deya so'radi Dilafruzdan. Bilmadim. Biz kelganimizda shu yerda edi. Darvozani ochdi. Keyin menimcha ekinlarga qarashga ketdi-yo. Namuna sardorning yoniga bordi. Uni ko'rib turgan yigitning qo'lidan ushladi. Siz haqiqiy inson ekansiz. Meni kechiring. Kecha keyin eslab rosa noqulay ahvolga tushdim. Deya kutilmaganda sardorning yuzidan o'pib qo'ydi. Sardor to'q qizardi. Biroz o'zini orqaga tortdi. Jinnivoy, bu shunchaki o'pich. Bizga qo'shiling, dedi namuna. Biroq sardor ko'nmadi. Shuncha ayolning orasida bitta o'zim nima qilaman dedi. To'g'ri, lekin ovqat pishganida chaqiraman. Aytgancha, qizlar kabob qilishayotgan ekan. Yaxshi ko'rasizmi kabobni? Ha, bo'ldi. Unda o'zim sizga olib kelib beraman. Namuna dugonalarining yoniga bordi. Hamma unga xushomad qilardi. Hamma unga baxtlisan derdi. Namuna eziladi, chunki qanchalik baxtli ekanini o'zi juda yaxshi biladi.